Soat nechi bo'ldi? 12. Bugun qanaqa kun? Tug'ilgan kunim. Nima bo'ldi? Tug'ilgan kuningizmi? Ha, 17 yoshing bilan. Rahmat. Esingizdan chiqarmaganmidingiz? Seni tug'ilgan kuning meni hech qachon esimdan chiqmagan. Axir bu meni ikkinchi tug'ilgan kunim. Sen bor ekansan, men bormasam. To'g'ri, bu katta sovg'a emas. Nimaga katta bo'lmaydi? Bu men uchun dunyodagi eng katta sovg'a. Hammasini berib qo'ydim, balki bittasini menga ham. Mana. Bittasini tanlang. Yasha.